Amir Timur davlati 14. asr o'rtalarida Movarounnahr hokimiyati Amir Qazag'onning qo'lida edi. U qo'shni viloyatlarga talonchilik hujumlari uyushtirgan ko'chmanchi mo'g'ul zodagonlarining manfaatini ifoda etardi. 1358 yili Amir Qazag'on o'ldirildi. Uning o'limidan so'ng Movarounnahrda kuchli hukmdor qolmadi. Mamlakat butunlay tarqoqlikka yuz tutdi. Alohida mulklarning hukmdorlari bir-birlari bilan o'zaro urushlar olib bordilar. Kurashlarda tomonlar galma-galdan g'alaba qilib turdilar. Movarounnahrda tinchlik va tartib yo'qoldi. Aholining qashshoqlashuvi davom etdi. Chig'atoy ulusining parchalanishi va tinimsiz o'zaro kurashlar davrida tarix sahnasida Amir Temur paydo bo'ldi. Amir Temur 1336 yili Kesh, hozirgi Shahrisabz yaqinidagi Xo'ja Ilg'or qishlog'ida dunyoga keldi. U Keshning e'tiborli amiri Tarag'ay Bahodirning o'g'li edi. Temur yaxshi ta'lim oldi. Mashhur Shayx Shamsiddin Kulol uning ma'naviy ustozi edi. Temur o'smirligida harb va zarb ilmini o'rgandi. U yaxshi chavandoz edi va kamondan yaxshi otardi. Yosh Temur o'z atrofiga qurollangan otliq yoshlar guruhini to'pladi. Shaxsiy jasurligi yaqqol aks etib turgan sardorlik sifatlari Temurga Kesh va Qashqadaryo vohasida katta shuhrat keltirdi. 1370 yilda qurultoy, qo'shin boshliqlari, oqsoqollar va viloyat hokimlarining kengashi bo'lib o'tdi. Unda Amir Temur Movarounnahrning oliy hukmdori deb e'lon qilindi. Amir Temur mamlakatda katta obro' e'tiborga ega edi. Shaxsiy sifatlari bo'yicha unga teng keladigan raqib yo'q edi. Amir Temur musulmon ruhoniylari bilan mustahkam aloqa o'rnatdi. Jumladan, mashhur Shayx Sayyid Baraka Amir Temurga hokimiyat va shohlik ramzi bo'lgan nog'ora va tug' bayroq topshirdi va uning buyuk kelajagini bashorat qildi. Amir Temurning asosiy maqsadi tarqoq mulklarni mustahkam va kuchli davlatga birlashtirishdan iborat edi. U Movarounnahrning ma'muriy jihatdan tumanlarga bo'linishi tartibini saqlab qoldi. Tuman beklari lavozimlariga yangi kishilar tayinlandi. Ular hukmdorni yetarlicha qo'shin bilan ta'minlashlari lozim edi. 1370 yili Amir Temur Keshdan Samarqandga ko'chib o'tdi. Bu yerda u kohandiz, saroy va mustahkam mudofaa devorlari qurishga kirishdi. Shahar Mo'g'ullar tomonidan vayron qilingandan keyin o'tgan 150 yil mobaynida Samarqand mustahkamlanmagan edi. Yangi davlat uchun mustahkam poytaxt va kuchli hokimiyat zarur edi. Amir Temur buni yaxshi bilardi. Amir Temur davlatni qonun asosida boshqardi. Muhim davlat ishlari maslahat kengashda hal qilinardi. Kengash taniqli harbiy boshliqlar, shahar hokimlari va ruhoniylar vakillaridan iborat bo'lardi. Amir Temur kengashning qarorisiz biror ishga qo'l urmasdi. Amir Temur aytadi: "Men o'z saltanatim binosini islom dini asosida barpo etdim. Uni to'ra va tuzuk asosida boshqardim va kundalik faoliyatimda nimaiki ish qilgan bo'lsam, to'ra va tuzuk asosida ado etdim." Oltin va oq o'rdadan iborat Jo'ji ulusi Amir Temur davlatiga katta xavf tug'dirardi. G'arbiy Sibirdan Qrimgacha bo'lgan yerlar Oltin O'rda tarkibiga kirardi. Sirdaryoning etagi, markaziy Qozog'istondan Sibirgacha bo'lgan yerlar Oq O'rda hududini tashkil qilardi. 1380 yili Kulikova maydonida bo'lgan jangda Oltin O'rda xoni Mamay Dmitriy Donskoy qo'shinlaridan mag'lubiyatga uchragandan keyin to'xtamish Oltin O'rda xoni bo'ldi. U Jo'ji ulusining ikkala qismini birlashtirdi. To'xtamish Moskvaga hamda Kavkaz ortiga yurishlar uyushtirdi. 1388 yili esa Movarounnahrga hujum qildi. To'xtamish Amir Temur bilan to'qnashish uchun oshkora payt paylay boshladi. Amir Temur to'xtamishga qarshi 3 marta katta harbiy yurish qildi. Oxirgi va hal qiluvchi yurish 1395 yili bo'lib o'tdi. To'xtamish va Amir Temur qo'shinlari Shimoliy Kavkazdagi Terek daryosi vodiysida shafqatsiz jangga kirdilar. Ikkala qo'shinning soni 400 ming kishidan kam emasdi.
ushbu jangda To'xtamish to'la mag'lubiyatga uchradi. Amir Temur Oltin O'rdaning poytaxti, katta va boy shahar Saroy Berkani egalladi. Amir Temur qo'shinlari Azov, Qrim va Ryazan yerlariga qadar yetib bordilar. Volganing quyi oqimida Oltin O'rdaning boshqa bir shahri Hoji Tarxon, Astraxan qo'lga kiritildi. To'xtamishning Terik daryosi bo'yida tormor etilishi Oltin O'rdaga o'nglanmaydigan zarba bo'ldi. Shundan so'ng Oltin O'rda o'zining ilgarigi qudratini qayta tiklay olmadi. Amir Temur Eron, Yaqin Sharq, Kichik Osiyo va Hindistonga yurishlar qildi. Eronga qilingan 1392-1396 yillardagi yurish tarixda 5 yillik yurish. Yaqin Sharqqa 1399-1404 yillarda qilingan yurish esa 7 yillik yurish sifatida mashhur bo'ldi. 1402 yili Anqara yonida Turk sultoni Boyazid bilan jang bo'lib o'tdi. Bu o'sha davrning eng yirik janglaridan biri edi. Shafqatsiz jangda 400 ming jangchi to'qnashdi. Raqiblar qo'shinining har biri 200 ming kishidan iborat edi. Ushbu jangda Usmoniylar sultoni Boyazid tormor qilindi va asirga olindi. Amir Temur sultonga nisbatan munosib raqib sifatida munosabatda bo'ldi. U Boyazidga hadiyalar tuhfa etdi va uni ozod qildi. Anqara yonidagi g'alaba Usmonli turklar tomonidan Konstantinopolning istilo qilinishini 50 yilga kechiktirdi. Mavaraun nahrida markazlashgan davlatning barpo etilishi, tinchlik va tartib o'rnatilishi buyuk davlat arbobi va mashhur sarkarda Amir Temur nomi bilan bog'liq. U mamlakatni mo'g'ullar zulmidan ozod qildi. Amir Temur xo'jalik va hunarmandchilik rivojining yangi darajasi, fan va madaniyat ravnaqi uchun sharoit yaratdi. U Temuriylar sulolasiga asos soldi.